Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun biz Toshkent shahrini Yashnobod tumanidamiz. Orientirimiz Tantana to'yxonasi va Islom ota masjidini oldida. Mana biz mahallamizni ko'rsatayapman. Mana to'g'rimizda bu bolalar maydonchasi, yonimizda ichki ishlar bo'limi ekan. Juda ham chiroyli hudud. Mana oldimizda magazinlar bor. Albatta videoni to'liq ko'ringlar va videoni qo'llab-quvvatlab, likelar bilan, kommentariyalar bilan qo'llab-quvvatlaysizlar. Mana to'g'rimizni chiqishlar bo'limi ekan, bu yerdan 102 odeleniyasi ekan, to'g'rida. Mana magazinlar do'stlar. Bugun ko'rsatadigan uyimiz juda ham chiroyli, qavatli domning 4-chi qavatdagi kvartirani ko'ramiz. Mana ikkinchi podest. İkinci podest. 4-chi qavat. Biz mana kvartiramizga kirishga keldik. Bu yerda panjara qilib temir eshik qo'yib qo'yishgan, ya'ni ikkita qo'shni himoyalangan. Bu yerda kameralar ham qo'yilgan ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Xonadonimizning asosiy eshigi 51-chi kvartira ekan. Barcha ma'lumotlarni videoning opisiyasiga yozib qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Uyimiz 4 xonadan iborat. 4 xonadan iborat. O'ng qo'ldan boshlab ko'rsatamiz. Mana do'stlar, bu asosiy eshigimizning orqa ko'rinishi. O'ng qo'limizda sanuzel, yuvinish xonasi. Bu yerda do'stlar, unitas qurilgan. Mana bu vanna xonasi. Sushilkalarni ko'ryapmiz. Juda ham chiroyli qilib qo'yishgan. Endi bitta bo'lgan ekan, razdelni qilib devor qurib qo'yishgan ekan o'rtasiga. Xo'p. Unvanliklar hamma narsasi bor. Eshiklarimiz kanat eshik. Bundan keyingi xona mana bu zal. Mana bu zal do'stlar. Bu yerda hamma narsa qoladi. Ba'zi bir o'ziga kerakli narsalar qoladi. Texnikalar ham qoladi do'stlar. Mana zal, balkon qo'shib olingan ekan uzunroq qilib. Bu yerda balkon qismi bor. Mana bu kuxna do'stlar. Kuxnani ham chiroyli qilishgan ekan, ya'ni aylana shaklda. Kuxnani ko'ryapsizlar. Kuxnaning mebellari, vitishkalar, gaz plita. Mana bu stolishnisi ham juda ham o'zgacha shakl berilgan ekan, ranglari ham xuddi ustida dog' kirdek o'xshaydi, bu rangi shunaqa ekan. Kuxna mebellarini ko'ryapmiz. Kuxna mebellari. Uy ya'ni egalar tomonidan sotilyapti do'stlar. Uyimiz bahosi ham unaqa qimmat emas. Joylashgan joyi ham zo'r ekan, o'zingizlar ko'rdinglar. Ko'cha mahallalar juda ham chiroyli, konditsioner o'rnatilgan, polkalar qilingan. Remonti yangi emas, lekin zo'r. Remonti zo'r, juda ham zo'r. Xo'p, biz keyingi xona bu spalniya ekan. Mana spalniya. Spalniya unaqa katta emas. 4 xonali kvartira. Mana spalniya. Endi patologni ham ko'rsatmasak bo'lmaydi. Patologimiz vobshe dahshat. Adashmasam to'pi pol qilinganga o'xshayapti. Yana bilmadim. Uyda egalardan so'ra olasizlar, chunki mani xayolimda to'pi pol qilingan. Bu yerda shvanerlar qilingan, ya'ni kiyim ilish uchun. Shoshilishda kiyim iladigan joyingiz bo'ladi albatta. Mana bu keyingi xonamiz ham spalniya. Bu juda ham fayzli xonadon ekan do'stlar. Bu bolalar xonasi ko'proq, sababi abuylardan ham buni aniqlab olsak bo'ladi. Mana bu joyda seyf bo'lsa kerak. Hop. Mana shu shvanerlar bor. Tayyor qotiradigan. Hech narsa olib kelmasa, kiyim kechaklaringizni olib kelasiz, idishlaringizni olib kelasiz, yashasangiz bo'ladi. Mana bu eshik endi eshik ekan. Vannadagi esa kanat eshigida. Eshiklar almashgan demak. Mana bu xona ham bolalar xonasiga o'xshayapti. Bolalar xonasi. Juda ham zo'r do'stlar. Bu yerda adashmasam balkon ikkitaga o'xshayapti.
Sababi yolda kuhneye balkon koşuluyor. İyi bir yolda balkon. Bir de balkon var. Çırağımızı yakıp görüyoruz. Bir yolda bana. Ne dedi? O zaman maksatla hep bu kuşsuz buladı. Yani kartta hoş gelip yol sağızı şunu koşuluyor. Sababi yolda. Salkın buzda ekle durarken kaladığı vazifanı bacarladı. Neyim ol? Çırağları uçuramız. Hop dostlar, mana shu uyimiz. Faqat iltimos qilaman sizlardan bittadan like bosib, kommentar o'zingiz qoldiring. Men hozir yozilgan telefon raqamlarini ko'rib tursiz, egalariga bemalol telefon qilib sotasiz bo'ladi. Uyimiz yana bir bor tushuntiraman. Asosiy eshikdan kirganimiz o'ng qo'limizda bu sal o'zining xonasi. To'g'ridagi xona bu zal. Zalni aylanib o'tganingizda kuxna bor. Mana bu yonimizda spalni yana bitta spalni, yana bitta spalni. Qisqasi bu yerda 3ta spalni bo'lyapti. Bu kichikroq xona, no spalni qilsa bo'ladi. Bu yerda bolalar xonasi mana, bu ota-onalar xonasi desek. Qisqasi prixoshkamiz deydi 2.5-2.5 shu 5 kvadrat atrofidagi uyimiz. Albatta qo'ldan kelgancha biz harakat qilamiz. Sizlardan faqatgina iltimos, sizlardan kommentarlarda fikringizni qoldiring va like bosing. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlardan men Ajon Tursun, Ravon TV maxsus Yashnobod Resort tantana to'yxonasi oldida va Islomobodda masjid yonidan videolavha tayyorladi. Yana ekran oldida ko'rishuncha xayr.